بسم الله الرحمن الرحيم الله حق سبحانه وتعالى بعدد حمد و سنالر پیغمبرمز محمد مصطفیه برچلرمزدن صلوات و سلاملر بلسن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته حرمتلی و عزیز وطنداشلر، یورتداشلر اتهان و آنخانلرمز، مخلیس و مخلیسلرمز Allohning fazli karami ila siz bilan biz shunday bir ulug' oylarga, haj oylariga, Zilhijja oylari, xususan mana Arafa kunlarini o'tkazib, Qurbon hayit, Eid al-Adha kunlariga ham sog' omon yetib keldik. Alloh haq subhanahu va taoloning marhamati bilan bugun butun musulmon olamida bo'lgani kabi bizning yurtimizda ham Qurbon hayiti kunlaridir. Bugungi hayit kunlarimiz avvalgilardan ko'ra tubdan farq qiladi. Bir oz moziyga nazar tashlaylik azizlar. Bundan taxminan 25-26 yil burun hayit kunlarini bayram qila olarmidik? Namozlarni emin erkin o'qiy olarmidik? Bayram bilan bir-birimizni tabriklay olarmidik? Yoki mana shunday Telegram kanallari, yoki boshqa veb-saytlar, yoki televideniya, matbuot orqali bir-birimizga tabrik ayta olarmidik? Yo'q albatta. Din afyundur degan qiyin bir zamonda boshlab o'tkazgan ota-bobolarimiz ko'zlarida yosh bilan biz ham musulmonlar qadriyatimiz bo'lgan bayramimizni, hayit bayramimizni nishonlaymizmikin deb yig'lab-yig'lab o'tib ketdilar. Ana o'shlarning duolarining, ko'z yoshlarining fayzi barakoti bilan Alloh bizga mana shunday go'zal davrlarni berdi. Xususan azizlar, bu yilgi hayitimiz avvalgilardan ko'ra tubdan farq qildi. Chunki bu yil bizni diniy xodimlar uchun juda katta Allohning marhamati bo'ldi. Musulmonlar uchun sharafli islohotlar bo'ldi. Muhtaram yurtboshimiz, prezidentimiz Shavkat Miromonovichni shaxsan o'zlarining tashabbusi bilan bir nechta maktablar ochildi. Aqida maktabi, kalom maktabi, hadis maktabi, Buxoroi Sharifda Mir Arab oliy madrasasi, Toshkentdek poytaxtimizda dunyo havas qiladigan darajada Islom sivilizatsiya markazi, Islom akademiyasi kabi katta-katta inshootlar, ilm dargohlari qad rostlay boshladi. Dunyo havas bilan qarayapti. Bunday imkoniyatlar albatta katta bir Allohning marhamatidir. Mana shunday ulug' tinch va osoyishta kunda bugun qariyb 7000 dan ortiq hamyurtlarimiz ayni paytda muborak haj ibodatlarini bajarib siz u bizlarning haqqimizda duoda turibdilar. Allohimga shukrlar bo'lsin. Biz ham azizlar bugun hayit namozini sog'-omon ado qildik. Hayit namoziga beriladigan savoblardan umidvor bo'ldik. Bugun erta tongda hamma xushbo'ylik atirlarni sepib, go'zal liboslarni kiyib, Allohning bayti masjidlarimizga kelib, hayit namozlarini o'qir ekan, namoz o'qishlikka yaratilgan bu sharoitlar, bu tinchlik, bu osoyishtalik uchun Allohga shukronalar aytdik. Alloh bizni ibodatlarimizni o'zi qabul aylagan bo'lsin. Bugun namozdan keyin endi kim qurbonlik qiladigan bo'lsa, mana shu qilgan qurbonliklarni Alloh qabul aylasin. Allohim bu qurbonliklarni savobidan o'tganlarni ham bahramand qilsin. Qiyomat qoyim bo'lganda Sirot ko'prigidan qilgan qurbonliklarini minib chaqmoqdek o'tib olishlarini Alloh nasib qilsin. Bugun hayit kuni azizlar. Bugun xursandchilik, shodlik kuni. Bugun hamma mo'min musulmon bir-birini qutlab, bir-birlariga yaxshi gaplarni gapirib, barakotlar tilaydigan kun. Bugun arazlashganlar yarashadigan, bugun ginalashganlar unutadigan, bugun qarindosh urug'lar orasida siylay rahim bo'ladigan buyuk bir kundir. Mana shu munosabat bilan siz azizlarni, barcha yurtdoshlarimiz, O'zbekiston musulmonlari idorasi, Andijon viloyatidagi vakilligi nomidan, barcha imom xatiblarimiz, diniy xodimlarimiz nomidan barchalaringizni muborak hayit bayrami bilan chin yurakdan muborakbod qilamiz. Alloh barchalarimizga ushbu kunni muborak qilsin. Shuningdek azizlar, ushbu hayitni tantanavor go'zal o'tishlikda beqiyos o'zlarini hissalarini qo'shgan, bir necha kunlab dam olishlikni joriy qilgan va namoz ibodatimiz uchun hamma sharoitni yaratishlik uchun qaror chiqargan muhtaram prezidentimizni Alloh salomat aylasin. Umrlari uzoq bo'lsin. Oilalari, farzandlari, nabiralari bilan tinch omon butun xalqimizni hurmatida ehtiromida, duolarida bardavom bo'lishlarini Alloh nasib qilsin. Shuningdek, hayit namozini o'tkazishlikda bizga doimo yordamchi bo'lgan ichki ishlar xodimlari, huquqni himoya qilib turgan barcha azizlarimiz, tinchligimiz posbonlari, biz uchun jonlarini fido qilgan chegarada turgan aziz o'g'lonlarimiz, viloyatimiz hokimi, hokimiyat xodimlari,
va biz uchun o'zlarini hamma xizmatlarini ayamasdan xizmat qilib turgan, hayit namozimizni o'qishlik uchun kamar basti bo'lib turgan barcha idora xodimlariga o'zimizni chuqur minnatdorligimizni bildiramiz. Allohim bugun hayit namoziga xizmat qilgan barcha azizlarimizni ikki dunyolarini saodatlik aylasin. Viloyatimizni Alloh tinch omon qilsin. Alloh yurtimizni, osmonimizni musaffo qilsin. Har xil balolardan o'zi saqlasin. Dehqonchilik va kishtikorlarimizga Alloh barakot bersin. Bugun qurbonlik qilib duo qilganlarning duosi bilan yurtimiz yanada obod, yanada saodatli bo'lsin. Barchalaringiz qurbon hayiti muborak bo'lsin azizlar.